Aynen. Kim Dildar bu? abiyim, sağların yaxşı Ben mı? Dildar'ım. Selamun aleyküm. Aleyküm Sizin selam, çok bolların hoşunuza. yaxşı mı? Rahmet özüm. Zulu Beyke tanışıyor. Ana kokularınız. Aytoran Zulu Beyke. Endi Nefes Ulug' emin. beka seni tanishligini men bilmayman, u lekin meni tanishimmas u odam. Sening opadoding, men uyimda o'zimga olib qolib turib bu mahsulot. Senga men o'zimni pulimdan berdim, mamanoni ishlatib turib bo'lmasam deb. O. Sen kirib aytmaysanmi? To'g'risini aytmaysan, mahsulotida hokimiyatda odamlari bilan kelib olib kelaveruvdi, olmadim. Shuni opam o'ziga olib qolib, menga o'zining yonidan pul berdi menga, demak. Hozir hamma pul olyapti-yu, aka dedim o'zimiznikili yuz uchun to'g'risini aytaman dedim. Men uni u pulni olib turib, masalan, qizimni chiqarib olmayman, to'qib olmayman, tadbirkorligim bor, yonimda novoxonam bor. Deylami berasizmi desam, deyla berilmaydi. Desam bo'pti deb turib, o'zi aytib turdi, yozdim. Men chunki unaqa narsaga sen mahsulotni olmayman deding, bankni oldiga olib borib qo'yding jonsingni. U mahsulotni men uyimga olib kirib ketdim keyin. Men kimga olib beraman uni? Sen opa, manaqa deb Bahramjon bor, opa pul qilib beravering. Dodu mahsulot ana uyimda yotibdi. Любой odam borib ko'rsin, syomkalarga yotibdi. Men senga naq pul qilib berdim, u mahsuloting meni uyimda turibdi hali ham. Men senga foydasi bo'lsin, mayli qo'y shuni jag'i yopilsin, shu ham yig'lar. Mana nima deb yozaman desam, mana deng dedi-da o'zi, men ham to'g'risini aytdim-da. Sen hozir nima uchastka nima tergovchini aytgan gapini yozib chiqding endi sen? Tergovchi, ha, ay mana deng dedi, yozib chiqibman men. Seni yo'naltiryapti-da, seni qo'ling bilan bizga o'zi hujum qilmoqchi bo'lyapti u. Noto'g'ri ishda u. Mana nima deb yozaman desam, mana deng dedi-da o'zi, men ham to'g'risini aytdim-da. Sen hozir nima uchastka nima tergovchini aytgan gapini yozib chiqding endi sen? Tergovchi, ha, ay mana deng dedi, yozib chiqibman men. Seni yo'naltiryapti-da, seni qo'ling bilan bizga o'zi hujum qilmoqchi bo'lyapti u. Noto'g'ri ishda u. Bor gapni haqiqatda ayt, uni yolg'on gap gapirma, to'g'risi gap. Haqiqatda ayt. Mahsulot qayta olib borib qo'yganing rost. Sen kimga da'vat qilyapsiz deb savol bersang ashu odamga. Seni yo'naltirsa ketaverasan. Xonani eshigini tagiham o'n nomus bilan aka qaytib meni bezovta qildim yo'q shun bilan to'xtating biz kelishib oldik u ham tushunmagan ekan men ham tushunmagan ekanman de qaytib bering desam deyla qaytilmadi Dildor opa asilzoda bilan ko'rishganim yo'q dedim Dildor opamga men Dildor opam bilan kelishib oldik dedim desam keyin sizni qo'rqib tushmadim dedim asilzoda ham keldimi dedi yo'q asilzoda kelgani o'zim jigarim asilzoda nima keladi men o'zim kelaman de seni oldinga sen meni jigarimsan ha opa keyin bunga nima Ulug'bek aka unaqa qilyapti endi men endi erkak kishini yoniga kirmasdan Ulug'bek aka biz kelishib olganimizdan keyin nimaga endi adovat qo'zyapsiz yo har qanaqa narsasiga biz mahsulotimizni pulimizni oldi bizda haqqimiz unda qolgan yo'q deb to'xtatdiki haqiqatda ayt unaqa qilib u bu demasdan to'g'risini aytaver mahsulot olib kelgan haqiqatda eshigimda tushirib ketishgan videolari bizda borda mahsulot olib kelgan olmaganman mahsulot bankka olib borib qo'yganman bankda qolib ketgandan keyin Dildor opam uyiga olib borib qo'yib naq pul Dildor opam yonidan berdi mahsulotim Dildor opamnikida qoldi Dildor opam uni xolisa sotib olsin xolisa o'zi ishlatsin demaysanmi to'g'ri gapni gapirmaysanmi fuqarolar umumiy qabul men ham fuqaroman men ham eshitsin sizni qilgan ishlaringizni hammasini menga isbotlaysiz bo'ynimga qo'yinglar muhokim hech qaysisi isbotini topmadiyu hech qaysi biri tasdig'ini topmadi hammasini tasdig'ini topadi odamlar eng katta tasdiq odamlar odam bo'lsa men odam emasman siz ham odamsiz ular ham odam beayb kim ular haqdorlar kim beayb meni idoramdaolmutaammikmi bu idora xalqniki hammasi bular ham to'xta men o'zimni o'zim yo'qoltiraman shular sababli bo'ldi men tinchlash olmayapti umuman yashashni qo'ymayapti jalab dedi indamadim pritoriyaga indamayapman to'ydim asilzoda hokimman deb meni haqorati qilyapti hokimman deb uyini pritor qilyapsan dedingiz hokim buva kim haqorat qildi sharoitimni bilasiz a kim haqorat qildi siz toshqo'rg'ondagi uyingizchi qaysi toshqo'rg'ondagi uy men bilan borib kelamiz hokim buva yuring borib ko'ramiz necha tegdan eshit odam yasaydi yuring hokim buva qoching mandaa nima qilsa qilsin nima jalabmi siz men haqorat qildimsiz dedingiz pritor dedingiz uyimmi hammani oldi siz meni chehatdashi kerak men hech qaysi hokimni hurmat qilmasman men shu so'zni ishlatdim hurmat qilishini bilardim men shu so'zni ishlatdimmi men doim sizga iltimos qilaman men sizga shu so'zni ishlatdimmi sizni oldingi hokimlarga hech to'xtab turing siz davo qildingizmi hozir qildim men sizni haqoratladi deb davo qildingizmi ha qildim sababi siz ko'pchilikni oldida qachon o'sha elmira basqormani oldida sen kimsan men deb tashqariga qo'ndim elmira basqormani gapiga quloq solmasin sekin gapirsin bo'ladi joanovga uyimni topib sen uyimni shoshma bizga kanalizatsiya qildim
Siz bari ayette, siz hadım ama siz eşiği takide durun. Difinizi eksik kılıp, siz vazife etmez, telefonla karış. Siz davalanın bu mesela, çarçasın. Çarçayanın da diyor. Çarçayanız ki davalanın bu. Müttehamlik kılıyor. Nazım aka siz mash holatgacha keltirmasdan ishxonangizda hal qilsangiz bo'lardi-yu. Siz xodimingiz aka shuni o'zingiz xonangizga olib borib turib, poliklinikaga hal qilsangiz bo'lardi-yu, mash holatgacha keltirmasdan. Buyruq bera olmaydi.